Eng zo'r ujas o'yinlar. YouTube'da bunday mavzudagi o'nlab o'zbekcha videolarni topishingiz mumkin, ammo ularda qiziq bo'lmagan yoki umuman bo'lmag'ir o'yinlar ko'rsatilgan bo'ladi. Shuning uchun men sizlarga yuqori reytingdagi haqiqatdan ham qiziq bo'lgan o'yinlarni taqdim etmoqchiman. Eslatib o'taman, bu video hech qanday top reyting emas va eng zo'r o'yin qaysi ekanligini hal qilish uchun tayyorlanmagan. Videodagi barcha o'yinlarning silkalari video opisaniyasida bo'ladi. Siz u yerdan o'zingizga yoqqan o'yinni osonroq topishingiz uchun videodagi barcha o'yinlarni raqamlab chiqqanman. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin sizlardan bir narsani iltimos qilmoqchi edim. Agarda siz kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Agarda sizga video yoqqan bo'lsa yoki foydasi tekkan bo'lsa, videoga arzimagan bitta like bosib qo'yishni ham unutmang. Demak, do'stlar, men videoni boshladim. Demak do'stlar, bizning birinchi o'yinimiz Endless Nightmare o'yini. Bu o'yin telefonlar uchun yaratilgan ujus o'yinlar orasida menga eng yoqadigan desam adashmayman. O'yinni offline rejimda bemalol o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 110 MB, grafika a'lo darajada. Aynan bu o'yinning boshqa o'yinlarga nisbatan ustun jihati bu ushbu o'yinda boshqalarga nisbatan qiziqroq va ma'noliroq syujet borligidadir. Navbatdagi o'yinimiz Spekmen Zero o'yini bo'lib, uni offline rejimda bir o'zingiz yoki onlayn rejimda 2 kishi bo'lib o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 78 MB. Bunaqa kichik hajmli o'yin uchun o'yinning grafikasi a'lo darajada. Navbatdagi o'yinimizning nomi Horror Field o'yini bo'lib, ushbu o'yinni onlayn rejimda 4 kishigacha birga o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 106 MB. O'yinda 4 kishi bo'lib manyakdan qochishingiz yoki o'zingiz manyak bo'lib boshqa odamlarni qo'yishingiz mumkin. Navbatdagi o'yin Dead Park o'yini bo'lib, ushbu o'yinni offline rejimda bemalol o'ynashingiz mumkin, ammo ba'zi joylarda internet talab qilinadi. O'yin hajmi 87 MB, grafika ajoyib. O'yinda qandaydir sababga ko'ra istirohat bog'ida aqldan ozgan masxarabozdan qochishingiz kerak. Navbatdagi o'yin Dead Park 2 o'yini bo'lib, ushbu o'yin birinchi qismiga qaraganda ancha yaxshi ishlab chiqilgan. O'yin hajmi 138 MB bo'lib, o'yinni offline rejimda bemalol o'ynashingiz mumkin, ammo internet talab qilinadigan joylari ham bor. O'yinning birinchi qismidan asosiy farqi o'yin syujeti birinchi qismnikidan ancha qiziqarliroq ishlab chiqilgan. Navbatdagi o'yin The Ghost o'yini bo'lib, ushbu o'yinni do'stlaringiz bilan onlayn tarzda bemalol mazza qilib o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 290 MB, grafika albatta yaxshi. Navbatdagi o'yin Granny's House o'yini bo'lib, ushbu o'yinni ham onlayn tarzda do'stlaringiz bilan o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 101 MB, grafika o'rtacha. Navbatdagi o'yin Horrorshow o'yini bo'lib, ushbu o'yinni ham onlayn tarzda do'stlaringiz bilan o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 156 MB. O'yin tuzilish jihatidan Horrorfield o'yiniga juda ham o'xshash. Ushbu o'yinda ham 4 kishi bo'lib, manyakdan qochishingiz yoki manyak bo'lib, boshqalarni qo'shishingiz mumkin. Navbatdagi o'yin Z-Raid o'yini bo'lib, ushbu o'yinni offline tarzda bemalol o'ynashingiz mumkin. Ammo onlayn tarzda o'ynasangiz, o'yin davomida reklama ko'rish orqali bir qancha bonuslarga ega bo'lishingiz mumkin. O'yin grafikasi yaxshi, o'yinni o'rnatgan paytingizda o'yinning chustvitilnessi biroz pastroq bo'ladi, ammo keyinchalik o'zingiz xohlaganingizdek qilib uni to'g'rilab olishingiz mumkin. Navbatdagi
Navbatdagi o'yin intozedet o'yini bo'lib, ushbu o'yinni offline tarzda bemalol o'ynashingiz mumkin. Ammo online tarzda o'ynasangiz, qurol va boshqa narsalar sotib olish uchun ko'proq bonuslarga ega bo'lasiz. O'yin hajmi 108 MB. O'yinda turli xil missiyalarni bajarib yoki umuman marra belgilanmagan tarzda o'ynashingiz mumkin. Navbatdagi o'yin ENG ZO'R UJAS O'YINLAR o'yini bo'lib, ushbu o'yin yuqori reytingdagi ujus o'yinlardan hisoblanadi. Shuningdek, uni onlayn va offline rejimlarda bemalol o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 1.5 GB. O'yin grafikasi a'lo darajada. Ushbu o'yinni o'zim ham ancha vaqt davomida o'ynaganman. Navbatdagi o'yin Metal Hospital 6 o'yini bo'lib, ushbu o'yin ham anchagina qo'rqinchli bo'lgan o'yinlardan biri hisoblanadi. O'yin hajmi 285 MB, grafika o'rtacha. Navbatdagi o'yin Sinister Edge o'yini bo'lib, ushbu o'yinni offline tarzda bemalol o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 104 MB, o'yin grafikasi biroz sekinroq. O'yinning bir ajoyib jihati uni VR rejimida mana bunday virtual ko'zoynaklar taqqan holda o'ynashingiz mumkin. Navbatdagi o'yin Samai o'yini bo'lib, o'yinning hajmi 231 MB ni tashkil qiladi. O'yin grafikasi esa o'rtacha. Navbatdagi o'yin reporter o'yini bo'lib, ushbu o'yin Play Marketda pulli, ammo bu o'yinni tekinga skachat qilish mumkin. Buning uchun mening tekinga o'yin skachat qilish nomli videoyimni tomosha qilishingizni maslahat beraman. Video silkasi opisaniyada. O'yinga qaytadigan bo'lsak, o'yin hajmi 317 MB, grafika o'rtacha. Navbatdagi o'yin Reporter 2 o'yini bo'lib, ushbu o'yin ham Play Marketda pulli. Ammo bu o'yinni qanday qilib tekinga skachat qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, mening tekinga o'yin skachat qilish nomli videoyimni tomosha qilishni maslahat beraman. Video silkasi opisaniyada. O'yinga qaytadigan bo'lsak, o'yin hajmi 478 MB, o'yin grafikasi ajoyib.
Navbatdagi o'yin Endless Nightmare Ward Hospital o'yini bo'lib, ushbu o'yinni offline tarzda bemalol o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 234 MB. O'yin hozirda beta versiya bo'lganligi tufayli o'yin silkasini Play Marketdan olishning iloji bo'lmadi. Navbatdagi o'yin Life After o'yini bo'lib, ushbu o'yinni onlayn tarzda do'stlaringiz bilan maza qilib o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 3.1 GB bo'lib, o'yin grafikasi o'ta yuqori darajada. Navbatdagi o'yin Escape This House o'yini bo'lib, ushbu o'yinni offline tarzda bemalol o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 83 MB, grafika o'rtacha. Navbatdagi o'yin Dead by Daylight Mobile o'yini bo'lib, ushbu o'yinni onlayn tarzda do'stlaringiz bilan 4 kishigacha bo'lgan holda bemalol mazza qilib o'ynashingiz mumkin. O'yin hajmi 3.7 GB, o'yin grafikasi o'ta yuqori darajada. Ushbu o'yinni o'ynash uchun sizga biroz kuchliroq telefon kerak bo'ladi. Do'stlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda sizga video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Agarda siz videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, video kommentariyasiga final so'zini yozib qoldiring. Shunday qilib do'stlar, hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.